O'zida ham yondirsa bo'ladi buni. Ko'rib turibsizlar, kalitsiz, mana kalit solmaganmiz. Pultni o'zida yoqqanmiz. Pultni o'zida. Assalomu alaykum, qadrli obunachilarimiz. Sizlarga eng qadoy bo'lgan Tesla modelimizni obzor qilib o'tamiz. Yana bir bor. Bu Tesla modelimiz, ko'rsatib. Bu Tesla modelimiz eng tez yuradigan skuterlardan biri. Birdaniga 3-chi kursga qo'yib ko'rdinglar 99 tablo 99 ga chiqadi. Iva bunun tablosida nimalar bor? Tablosida nechinchi kursda turgani mana 1 2 3 mana. Birinchi kurs, ikkinchi kurs, uchinchi kurs. Birdaniga uchinchi kursda harakatlansangiz ham bo'ladi. Birdaniga 2 da yursangiz ham bo'ladi. Birdaniga 1 da yursangiz ham bo'ladi. 1 da yurish sizga nima beradi? Bu yosh bolalar bo'lsa bo'laveradi, 1 da yursa bo'laveradi. Sababi mana 50 km chiqyapti. Birda eng maksimal skorsi 50 km. Bu skoris, bu tezlik mashinani hisobiga teng emas. Bu skuterni hisobiga teng. Skuterda 99 ga chiqqan tezlik mashinada 50 ga chiqishi mumkin. Sababi buni balon razmeri 14. Kichkina hisoblanadi. Shuning uchun skuterda o'zini tezligiga oladigan bo'lsak 99 ga eng maksimal tezlikka chiqadi bu. Bunda Baku oynaklari ko'rib turibsizlar, Baku oynaklari juda ham yarashgan bu modelga. И kazinkasi, setkasi, faralari ham juda ham zo'r ishlagan. Ko'rsizlar, orqada yana bitta o'rindiq bor, qo'shimcha bir yoshroq bolalar uchun va oyoq qo'yadiganlari bor. Orqada o'tirgan odamga ham oyoq qo'yadigan bor. И oldida o'tirgan odamga ham mana bunchalari oyoq qo'yadiganlari bor. Bilib ketayotganda juda ham qulay bu oyoq qo'yadigan. Tezligi, balandligi hisobiga buni cho'ntagi yo'q. Chunki havoni kesib juda ham tez yurgan sababli bunga cho'ntak qo'yilmagan. Kalitlariga keladigan bo'lsak, buni qulflari o'chirganda chiqadi. Qulflarida ikkita kaliti va ikkita pulti bor, bu zapasga. Buni yoqishga keladigan bo'lsak, pulti o'zida ham yondirsa bo'ladi buni. Ko'rib turibsizlar, kalitsiz, mana kalit solmaganmiz. Pulti o'zida yoqqanmiz. Pulti o'zida yoqsa ham bo'ladi, pulti o'zida o'chirsa ham bo'ladi mana. O'chdi. Va yoqsiz, yoq ikki marta tezsiz yonadi. Yonganda mana bu yerda mana 00 turibdi. Probegini ham ko'rsatadi. Mana nechta akkumulyator, mana probeglarni ham ko'rsatadi. Tezligi nechada ketayotgani va zaryadini ko'rsatib turadi, zaryad holatini. И tormozlari, qo'l tormozlari oldida, bu orqa tormozniki, bu old tormozniki. Bu shuni qo'l tormozlari, поворотник chiroqlari bor. Yana qaysi joylarini aytaman. Amortizatorlar ham juda ham mustahkam. Yurganingizda sizga juda ham bir yengillik beradi. Amortizatorlar ham baqot, old amortizatorlari va faralari. Faralari mana kunduzgi va tungi rejimda faralar ishlaydi. Bu fara doimiy yonib turadi, sababi katta shaharlarda chiroqlar yonib turishi kerak va kechki tungi chiroqlari juda ham zo'r uzoqda yoritadi. Kech paytda harakatlanishga ham noqulaylik tug'dirmaydi sizga. Faralar. Faralar ishlaydi. Signal ham juda ham baland. Signal ham baland anchagina. Oldida kazinkasi bor. Oldida yashigi bor. И orqaga qandaydir moslama qilib, o'zidan bir yashik savatcha qilsanglar bo'ladi. Bu narsa tosh. Eng tezligi baland modelimiz aynan shu bo'ladi, chayka modeli. Buni yana bir narsasi orqada bu chayka keragichi bor va oldida yana ham juda ham qulay bo'lgan qo'shimcha keragichi bor. Bu yana ham qulay va ko'tarib qo'yib bir joyga mustahkam qo'yib qo'yish uchun orqa tegalari ham bor. Tegalarni tushirib chiqarish bu joydan amalga oshiriladi va zaryadchigini ham juda chayka modelimiz zaryadchigi bu sidinani tagida joylashgan bitta zaryad qolmagan holatda to'ldirish uchun 6 soat kerak bo'ladi. Suqib qo'yasiz, kech payt suqib ertalab olsangiz ham bo'ladi. Bu avtomatik zaryadini o'zi o'chirib tashlaydi. Ko'rgandan keyin birinchi zaryadni birinchi olgan paytingiz bo'lsa 10 soatga qo'yasiz, judayam bir to'lib turishi kerak. Buni tagida akkumulyatori bo'ladi. Akkumulyatori 5ta akkumulyator, 60 volt 20 amper bo'ladi. U degani bitta zaryad bilan, bitta to'la zaryad bilan eng kamida 50 km yurasiz. Eng kamida 50 km yurasiz. Bu tezligi endi odam mingan paytda 99 tabloda chiqdi. Odam mingan paytda 85 dan 95 gacha chiqadi. Chunki odam vaznini hisob bordi. Shuning uchun tezligi tabloda ko'ra kamayadi. Agar 100 kilo, 120 kilo odam o'tirsa bo'ladi, minsa bo'ladi, bunga garantiya. Unda tezligi 75-80 bo'ladi tezligi. Shunda sal kamayadi yukka qarab, og'ir yukka qarab. Kimdir zakaz qilmoqchi bo'lsa, quyidagi pastda chiqqan nomerlarga yozaverasizlar. Bemalol O'zbekiston bo'yicha dastlabkamiz bor.
aynen şu kök rengiden hazır daha sürpandırı gözünde. Eğer açamız bu videoyu görse kamet ki hazır kalır. Bu tarafı sürpandırı iki tadı. Aynen şu Tesla modelimiz. Tamam, rahmet, sağ olun.